Qo'ydi, qara. Mana qo'ydi, mana. Bu hali jonivor tish buzmagan hali bular. Qo'zi hali metrda uradi bular hali. Mana uni qo'ylar, qara. Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, kanalimiz ashaddiy obunachilar. Obunachilar, Qirg'izistondan yarishga so'rovlar kelgan. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar, bularni ma'lumotini, yosh oyligini, hamma yo'g'ini sizlarga batafsil ko'rsatib o'tamiz. Like bosib, kanalga obuna bo'lib turinglar. Xudo xohlasa zo'rlardan kelgan. Oxirigacha ko'rib turinglar videoni. Hurmatli obunachilar, mana qo'lamiz partiya-partiya qo'ra-qo'ra bo'lib qo'yganmiz. Buni hammasiga bitta narx qo'yamiz. Hammasini bitta-bitta ko'rsatib o'taman. Telefon qilgan odamning inshaalloh ishi bitadi. Bu qo'ramizni hozir 20 tadan bo'lib qo'yganmiz. 60 ta qo'yimiz bor. Mana hammasini narxini bitta aytaman, hammasiga optimga bittalab ham sotiladi. Tanlab olishga ham sotiladi. Ustiga kelib ko'raman degan odam bo'lsa, bittadan lakasdan tashlab beraman. Arashan so'lovchilar, yarichkalari. Shu qo'y qilaman, yaxshi niyatda qo'y olib o'zidan ko'paytiraman degan obunachilarimizga keldi mana Qirg'izistonlik. Hammasi chiroyli qo'ylar mana. Yuzlari oq yuz, oq quloq shu. Narxi ham jaydari qo'ydi narxida qo'yib beraman. Obunachilar, videoni erinmay oxirigacha ko'rib, like bosib turinglar. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i. Bugungi olinayotgan video 2026-yil hafta kuniga seshanba kuni olinyapti. Ko'ringlar, hurmatli obunachilar. Qo'ramizni narxi hammasiga bitta narx qo'yamiz-da, oxirigacha bitta ko'rsataveramiz. Qaysidir qo'radagi qo'ylar ma'qul kelsa, telefon qilib bog'lanaverasizlar mana. Buni hammasini hurmatli obunachilar unaqa 7, 7,5, 68, 66 ham narx ham yo'q. 6,5 ham yo'q hurmatli obunachilar. 6 million 400 ming so'mdan 60 tasiga narx qo'yamiz. Tanlab olishga ham kelishiladi. Mana. Qo'ylar bitta-bittalar ko'rsataylik. Qo'y serob. Qanaqa turda qo'y kerak desanlar, qo'y bor. Erinmay oxirigacha ko'rib turinglar. Qo'ylar hamma yo'g'i boqadigan ishqibozlari aloqaga chiqaveradi mana. Qo'ylar qaranglar. Mana qo'ylar. Tozalar. Hammasi yosh. Mana shu. Yosh, to'qli so'g'liqlar. Bu narigi qo'lani ko'rsatamiz bu. Ma'qul kelsa telefon qilaverasiz hurmatli obunachilar. Hammasi yarichka so'g'liqlar. Mana buni so'g'liq yuzini qarang. Mana qarang. Mana shunaqalardan terib olaman deyishsa ham kelishilaveradi. Buning ichidan ikkita yo bittasini sotaman emas, hammasi sotiladi. Ikkita bitta ham sotilaveradi, tanlab olishga ham sotilaveradi. Telefon qilgan odamning ishi bitadi. Lekin ikkita, uchta yaxshisini tanlab olsa narx qo'shiladi. Tanlashlariga qarab narx bo'laveradi. Hurmatli obunachilar, ikkinchi qo'ramizni ham ko'rsatamiz. Yaqinroq keling, yaqinroq. Mana qo'ylar. Hammasi ham go'zal qo'ylar. Bu qo'ralarga hammasi pashti bir xil. Bu qo'ramizda ham 20 ta chiqib. Narxi, hammasinin narxi bir xil. Telefon qilishaveradi. Partiya-partiya qilib ajratib qo'yganman. Tepasiga kelib ko'raman deyishsa ham zo'r bo'ladi. Lakasdan tashlab beraman. Tepasiga kelib ko'rib olsa ham qo'ylar yoqadi. Hammasi yarichka sog'liqlar. Ko'rsating qo'ylar. Maza qilib boqadigan ishqibozlar aloqaga chiqishaveradi. Unaqa narxi u dollarda emas bizga. So'mga kelgan, arzon kelgan, arzon bo'ladi. Qo'ylar hammasi ham boqadigan qo'ylar. Yarichkalar. Yuzlariga bitta ahamiyat berib qo'ying, og'aylar. Oq yuz, oq quloq. Arashanni tozasini boqaman deganlar bo'lsa, tavsiya qilaveramiz. Narxi shu 6,5, 6,5 emas, 6 million 400 ming so'mdan bu qo'ra ham ketaveradi. Hammasini olganga 6 million 400 dan qo'yapmiz, 60 ta qo'y. Endi nari qo'rani ham bitta ko'rsataylik. Hurmatli obunachilar, mana 3-qo'ramizga ham o'tyapmiz. 3-qo'ramizda qo'ylarni bitta ko'rsating. Ular ham hammasi sherik. Ichida bitta bo'g'ozi bor ekan. Bitta bo'g'ozini ham ko'rsataman. Mana ko'ringlar, hurmatli obunachilar, bular ham o'ta go'zallar. Hammasi pashti bir xil qo'ylarni ajratib qo'yganman. Qaysidir qo'radagi qo'ylar yoqsa, kelib onlayn savdo ham qilaveramiz. Tepasiga kelib ko'raman deganlarga ham yoqadi qo'ylar. Mana. Hammasi shu ishqibozlarga beriladi. Unaqa 7,5, 6,5 million narxlar yo'q. 6 400 000 so'mdan 60 ta qo'yga narx qo'yyapmiz. Qaysidir qo'radagi qo'ylar biz uchun 10 ta, 15 ta olgan odam ham оптом ga keladi. Lekin oyog'idan tanlab tanlab tortib olishsa, 3 ta qo'radan narx qo'shiladi. Hammasi limon rang. Maza qilib boqadigan ishqibozlar aloqa chiqishaveradi. Ularni gavlalari ham, dumbalari ham, разрез lari hamma yoq чётко qo'yadi. Olgan odam maza qilib boqadigan qo'ylar. Ishqibozlariga taklif qilaveramiz, taklif qilaveramiz. Qo'ydi qara. Mana qo'ydi mana. Bu hali jonivor tish buzmagan hali bular. Qo'zi hali metrda uradi bular hali. Mana uni qo'ylar qara. Nima deyapti? Hali qo'zi. Aloqaga chiqishaveradi. Mana qo'ylarni ko'rsating, go'zallar. 60 tasini olaman degan odamga ham tavsiya qilaveraman. Yaxshi qo'chqor bo'lsa, qo'chqorni qo'shib qo'yib seleksiya qilib naslini olib yuraman. Bolasini ko'paytirib deganlarga, yangi ish boshlayotgan aka ukalarimizga ham tavsiya qilaman. Yeb ichishdan muammo yo'q ekan. Yeb ichishga bir hafta 10 kunga garantiyasi bor. Aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. Like, komment, chiroyli izohlardan berib turinglar, xudo xohlasa. Yana zo'rlarni olib kelishda davom etaveramiz. Narigi qo'ylarimiz ham, qo'ylarimiz ko'p. Bu tarafda ko'rsating. Qo'ylar serroq. Har xil turda qo'y bor. Telefon qilgan odamni tepasiga kelib ko'rgan odamni ham ishi bitadi. Oxirigacha ko'ringlar, ularga ham ma'lumotini beraveramiz. Hurmatli obunachilar, 4-qo'ramizga o'tyapmiz. Qo'y serroq. Bu yerda har xil turda qo'y bor mana. 3 million 300 mingdan boshlanadi bu qo'radagi qo'ylarning narxi. 3 million 300 mingdan 6,5 milliongacha qo'y bor. Zotga qo'chqor so'raganlarga ham bor mana. Bunaqa quloqlari 21 lik qo'ylar bor mana qarang. Mana. Горбонос larni qo'chqorni. Mana shu qo'chqorni olaman degan obunachilarimiz bo'lsa, 6 million 500 ming so'mga доставка chida qilib beraman. Hali qo'zi jonivor. 8 oylik qo'zi mana. Запас ni qarang, запас. Горбонос, quloq mana. Zo'r, чётко hammasi. Buni sog'lig'idan ham bor mana. Sog'lig'idan so'raganlarga. Sog'lig'ini 7,5 ga beraman. Sog'liq. Yana bitta qo'chqor bor mana. Ona bola ham bor. Ona bola ham dua, uni bolasi, mana. Bu inasi. Inasi o'ta чётко inasi. Mana. Ina bolani narxi 13,5 ga beraman. Bu narsa aloqasi ko'rasiz. Ishqibozlari. Uni bolasi. Ikkalasi. Keyin mana qo'zilar bor mana. 3 ta qo'zi bor mana. 3 million 300 mingdan beraman. 3 ta juni olinmaganlar. Mana qo'zilar bor mana. 3,5 dan beraman shular mana. Juni olinganlar 3 million 500 ming. Mana. Aloqaga chiqishaveradi. Har xil turda qo'y bor. Tepasiga kelib ko'rib olsa ish bitadi. Bu yoqda ham bor. Bu yoqda 10 ta zo'rini ajratib qo'ygan. Mana. Hurmatli obunachilar, bu oxirgi qo'radagi qo'ylarimiz mana 10 ta ajratib qo'yganman. Yarichka sog'liqchilar. Bo'ylari shu 75 плюс da hammasi suyadi, suyadi sog'liq. Bu narxini hammasini bir joyda olaman degan obunachilarimizga buni bo'ladigani 5,5 dan beraman. 5 million 500 mingdan доставка si ham ichida bo'ladi. Mana. Ishqibozlar aloqa chiqib olaverasiz. Bular ham tozalar. Mana. Mana. Zo'r bular. Mana shu birinchi partiyada qo'yiladi sheriklar. Maydalarni olib qo'yganman. Aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. Kimga qanaqa turda qo'y kerak bo'lsa, hammasidan bor. Like, подписка, komment yozib turinglar, xudo xohlasa zo'rlardan kelgan yana kelishda davom etadi. Videoni oxirigacha ko'rgan akalarimiz Alloh rozi bo'lsin. Kelaverasizlar, akalar, qo'y seroq. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Like bosib ishdan chiqmasin.